Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, YouTube ishqibozlari. Sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugungi videomizda sizlarga elektr skuterlarni har xil turlaridan ko'rsatib o'tkazamiz. Ya'ni ushbu videoda Qo'qonga kelib, do'konimizdan ko'rsatib o'tkazyapmiz. Tashqarida elektr skuterlar qo'yilgan ekan, ichkarida oziq-ovqatga oid stanoylarimiz bor ekan. Asosiysi sizlarga skuterlar tanishtirib o'tkazaylik. Keyingi videolarimizda ichkariga kirib oziq-ovqatga oid stanoylarimizdan tanishtirib o'tkazamiz. Mana shu joyimizda skuterlarda har xil turlardan bor ekan, ya'ni elektro velosipedlarimizdan ham bor ekan. Qiziqqanlar uchun barchasini sizlarga tanishtirib o'tkazishga harakat qilamiz. Bundan tashqari yuk tashiydigan motorollardan so'raydigan akalarimiz uchun narigi tomonda elektro motorollarimizdan ham bor ekan yuk tashiydigan. Hozir Shlaka blok stanoyimiz narigi tomonda turibdi yo'l boshida. Bu joyimizga ham kelib sizlarga ma'lumotlarni berib o'tkazamiz. Aloqaga chiqib, mana shunda elektro motorol, skuter, elektro velosipedlarni olmoqchi bo'lsalar, pastki akalarimizni telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Telefon qilib gaplashib olishlaringiz mumkin. Qani bo'lmasan, videolarimizni boshladik. Boshlanishiga sizlarga elektro nari tomondagi skuterlarni ko'rsatib o'tkazamiz. Mana videolarimizni boshlab o'tdik. Boshlanishiga mana shuni sizlarga ko'rsatib tanishtirib o'tkazamiz. Bu elektr skuterimiz necha kilometrgacha yuradi aka? Bu 70-80 km yuradi. Bitta zaryadiga 70-80 km yuradi. Puli necha pul ekan aka? Buni puli 900 dollar. 900 dollar? Tezligi nechagacha? Tezligi 70 ga chiqadi. Tormozlari jetkisli. Shu gruzovoy hisobda arqasi. Yük ko'targani juda nima kuchli. Yana 3ta amortizatorli ekan. Aha. Bunisi aka? Bunisi koreyski nima bo'ladi? Vipska bo'ladi. Buni benzinlikka o'xshagan. Elektr bilan hammasi. Bu ham 50 tezlikda yuradi, 70 kilometrgacha yuradi zaryadiga. Zaryadida? Ha. Zaryadi qancha muddatda to'ladi? 4-5 soatda to'ladi. 4-5 soatda? Aha. Puli necha pul? 850 dollar unisi. 850 dollar. Aha. Bunisi Bunisi fransuzki, bu 780 dollar. Buni 800 dollar. Ikkovi ham 50 tezlikda yuradi, 70 km atrofida yuradi. Buni yurishingizga qarab 3ta skori bor. Sekin olasiz, ko'proq yuradi. Bunisi orqasidagi narsa. Ha, sandiqchasi bor, sandiqchasi. Bu arzonroq varianti bo'lsa kerak. Ha, bu skuterlarimiz arzonroq varianti. Bular 30 tezlikda yuradi. 35 40 km atrofida yuradi. Bitta zaryadiga narxi 400 dollar bular. 400 dollar. Ha, hozir bularda bir xil assortiment toz. Ranglari rangida farqi bor xolos. Bunisi aka sal boshqacharoq. Yo'q, yo'q, bir xil, rangi boshqa xolos. Yangi modellar endi chiqadi, oshulardan qolgan bu elektr velosipedlar bilan. Narxlari qanaqa bo'ladi elektr? 26 velosiped, bu ham 30 km yuradi, bir 25-30 tezlikda yuradi. Narxi 450 dollar bu. 450 dollar. Velosiped ham elektrga yuradi. Qancha kilometr bosib o'taladi? 35 atrofida bosib o'tadi. 35 km. Ha. Zaryad to'lishchi? Zaryad to'lishi 3-4 soat bu ham. 3-4 soat. Aha. Bularichi monster bosib o'tadi. Buni kichinasi bu, kamasi bu. Buni narxi 400 dollar. Bu ham shu 35 atrofida yuradi. Ikkov sistemasi bir xil, razmeri farqi bor. Hozir zaryad to'ldirish uchun velosipedni minsa o'zini o'zi zaryad qila oladimi? Zaryad o'lgandan keyin kaltini ochib olib minib ketsiz, velosipedga nisbatan yengil minib ketasiz. Bunday qo'shib ketadi, bitta bosiz 3taga o'tadi. Yordam berib ketadi. Yordam berib ketadi, ha. Hali qiynab qolmaydi. Lekin velosipedni o'zi minganda zaryad qilib ketmaydi? Yo'q, 100% to'ldirmaydi. Jinda yordam berib keta oladi. Bu ham o'sha 3-4 soatda to'ladi. Puli necha pul dedingiz? Bunisi kichinasi 400 dollar, ular 450 dollar. 450 dollar. Mhm. Dastavka xizmatlari chi aka? Dastavka endi shtugiga qarab, bir 10ta 20ta olsa qilib beramiz. Donaga yo'q. Andijon Namanganga. Ha, Andijon Namanganga 10ta 20ta olinsa dastavka qilib beriladi. Endi nari tomondagilarni ko'rsatib o'tkazamiz. Elektromotorlar.
Bularımız kanaka idi ki? Bu materyalimiz 300 kiloli. Hop, 5 ta akkumulyatorli. 20 amperdan 5 ta bo'ladi. 300 kilo yuk ko'taradi. Panijni skorlargacha bor. 3 ta skorsi bor. 1 2 3 aholi, signal, fara, hamma narsalari bor. Bu 70 km atrofida yuradi. 60-70 km yurishingizga qarab. Birinchi skorda yursiz shunaqa yuradi. 2-3 qo'yarsiz kamayaveradi. Tez yurgan sayiz kamayadi ko'p kilometri. Qancha yuk ko'taradi bu? 300 kilo ko'taradi. 300 kilo, ha. Zarat olish muddati qancha yetdi? 5-6 soatda to'ladi. 5-6 soat. Necha kilometrgacha yuradi o'zi bitta zaratda? 50-60 km yuradi. 50-60 km. Ha. Bular uchun? Bu ikkovi bir xil. Bunisi 500 kiloligi. Puli necha pul ekan bunisi? Buni 1350. Bunisini 1000 dollar qilib beramiz. 300 kiloligi. Bunisi 1000 dollar. Bu 500 kilolik 1350, bu katta balon qo'yilgan bularga. 800 kilolik balonni qo'yilgan. Panijnes korlari bor. Bunisi 600 kilo, 700 kilo ko'taradi. Narxi qancha bo'ldi? 1400 buni narxi. Buni bortlariga, bunga nisbatan buni borti katta. Faqat borti bilan farqlanadimi? Ha, borti bilan farqlanadi. Keyin bunda skorslari ham bor, bunda yo'q. Bunisida yo'q. Ha. Endi hozir masalan 200 km, 300 km bosib o'tish uchun akkumulyator almashtirish kerak ekan-ku. Ha, yoniga akkumulyator qo'shsa bo'ladi. Masalan, bu 70 km yursa, yoniga yana 5 ta akkumulyator qo'shib olib, kluchatorli qilib olinsa, 140-150 km atrofida yuradi. Akkumulyator ham bormi o'zida? Akkumulyatorlar hamma zapchasi bor. O'zlarinda bor. Ha. O nariga skuterlarimizdan qo'shimcha akkumulyator bor-a, bittami? Bor. Bor. Yo'q, bittadan qo'shimcha bo'lmaydi. O'sha 4 ta bo'ladi ichida. Addenni sotuvda bo'ladi. Ayo. Hozir yana benzinlikdan so'rashatdi aka, benzinlik ham keladi. Benzinliklarimiz Xitoydan urilgan, xudo xolisa yuklarimiz kelib qolsa yangilik bo'ladi undan. Albatta, aloqaga chiqib. Bu materiallarda ham xudo xolisa benzinligini yo'lga qo'ymoqchimiz. Bularini? Ha, benzinliklari ham keladi. O'zi Xitoydiki aka. Bular hammasi Xitoy. U hozir benzinliklar o'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti. Xohlasa shu Toshkentdan zavodini dilerligi tavsiya qilinyapti, olib kelinadi. Puli necha pul bo'lar ekan benzinlik? Benzinliklar shu 20 million oshig'i 30-40 milliongacha, 20 milliondan 40 milliongacha bo'lyapti. Samosvallarigacha bor. Necha litr farq bo'lar ekan rasxoti bunga nisbatan endi? Buni hozir konkretni o'rganganimiz yo'q, rasxotlarini boshqalarini. Ha, keyingi videolarimizda sizlarga xohlasa yangiliklar bo'ladi, ha. Mana akalar, sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumot berib o'tishga harakat qildik. Albatta kamchiliklar bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Keyingi videolarimizda sizlarga yana yangilik kelsa, ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimda Rustam Kosiyev bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Mana yangi sinf bitta akamiz minib eksperimental qilyaptilar. Ona. Salafanligini.